jizzaxda energiya tejovchi texnologiyalarni joriy qilish qayta tiklanuvchi energiya manbalarini rivojlantirish muqobil energiyadan keng foydalanishni yo'lga qo'yish va quyosh panellarini o'rnatish bo'yicha ishlar hududlar kesimida jadal davom ettirilmoqda bu ayni paytda odamlarning ehtiyojini to'laqonli qondirish bilan birga oilaviy daromad manbai bo'lish mumkinligini ham isbotlamoqda qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan foydalanish ko'lamini kengaytirish evaziga energiya tejamkorligini oshirish va o'z navbatida bundan yaxshigina daromad ham olish mumkinligini paxtakor tumanida yashovchi farrux pirimqulov xonadonida ko'rib chiqamiz avval boshida uch kilovatlik quyosh panelini o'rnatgan xonadon egasi buning afzalliklarini ahamiyatini umuman imtiyozlarini uh, chuqur o'rgandi va quvvatni oshirishga qaror qildi bosqichma bosqich basıç harakatdan keyin bugun uh, elektr quvvatining uh, hajmi o'n sakkiz kilovattga yetkazildi bu xonadon ehtiyojidan ortib davlatga energiya sotish imkoniyatini yanada oshirdi ayni chog'da farrux pirimqulov uh, bir kunda sakson yuz ming so'mgacha elektr energiyasini sotib uh, daromad qilmoqda bu bir oyga o'rtacha ikki yarim uch million so'm mablag' degani to'g'rimi shunday birinchilardan bo'lib tumanda men dedim quyosh panellari qo'yaman chunki unda berilayotgan imkoniyat imtiyozlarni ko'rib chiqdim soliq imtiyozlarini imtiyozli kredit mablag'i berilishi shuni hisobiga qo'yilishini bildimda uch kilovatt e, elektr e, o'sha quyosh panelii qo'ygandim xonadonimga keyin telefon mobil ilovamga o'sha o'rnatib berildi kunlik nazorat qilib boradigan bo'ldim bir kunda qancha uyimda elektr energiyasi iste'mol bo'ladi va qancha ortiqchasini davlatga sotaman oldin boshida biz o'sha quyosh maneli o'rnatmasligimizdan oldin uyimizda elektr energiyasi yigirma to'rt soat yonib tursa ham e'tibor bermasdi ortiqchasini davlatga sotish imkoniyati paydo bo'lgandan keyin odam tejamkor bo'lib qolar ekanda iloji boricha kamroq qurilma ishlatishga harakat qilar ekan hozirgi kunda o'n sakkiz kilovatt o'rnatganman birinchi iyundan buyog'iga ya'ni olti kun davomida to'rt yuz sakson to'rt kilovatt davlatga ortiqcha elektr energiyani hozir sotganman har oyni oxirida plastik kartamga o'sha mablag'ni tushurib beradi bir kunda siz aytib o'tganingizdek o'sha sakson kilovatdan yuz kilovattgacha elektr energiyasi ishlab chiqarish imkoniyati mavjud 57 yettinchi sonli qarorda faqatgina quyosh panellari emas quyosh suv isitgichlaridan foydalanish bundan tashqari shamol elektr stansiyalari o'rnatish va uyni e, ko'mir vositasida isitish va uyni issiqlik saqlovchi vositalardan foydalanish bunga hammasiga o'sha berilgan qarordagi imtiyozlardan foydalangan holatda ko'rib chiqqan holatda men bosqichma bosqich hozir nafaqat quyosh paneli bugun shamol elektr stansiyasi qo'yishni ham niyat qildim uyimni yetti yuz kvadrat qismini ya'ni o'sha tashqi fasad qismini va uch yuz kvadrat birinchi qavat ichki qismini to'liqligicha bazalt qoplamasi bilan qoplab energiya tejovchi vositalar yordamida o'sha uyni ta'mirdan chiqarganman hozir ayni chog'da bu uskuna xonadondagi nechta qurilmalarni e, quvvatlantira e, olyapti dastlab o'rnatilgan 3 kilovatt o'sha e, xonadonda televizorni umumiy yoritish tizimini va sovutish tizimini kir yuvish mashinalari taom pishirish vositalarimiz bor o'shalarni bemalol quvvatlantira oladi arzon Ər narxlarda mini stansiyaa bor tejamkor u ham sakkiz soatlik rejimda kunduz kuni o'chiq turadi kechasi o'zi avtomat tarzda yonadi hozir o'sha tizimga o'tkazyapman iloji boricha uni ham o'sha alohida stansiyasini qilib qo'ymoqchiman ochiq narsani aytaman foydasini ko'rganim uchun o'n sakkiz kilovatt qildim ki, hozir o'n sakkiz kilovatni ellik kilovat qilmoqchiman qəmə. foydasi bo'lmaganda hech kim meni majburlab ham unaqa kilovatti qo'ydirolmasdi bunga isbot sifatida aytishim mumkin o'n sakkiz kilovatimni yoniga qo'shimcha hozir yigirmata panel olib kelganman bu har biri besh yuz ellik kilovattdan o'n bir kilovat bo'ladi yigirma to'qqiz o'ttiz kilovatga yetadi shu kunga qadar paxtakor tumanida bir yuz to'qson beshta xonadonga jami uch yuz o'n bitta korxona tashkilot va tadbirkorlik subyektlariga yetarlicha quvvatga ega panellar o'rnatib foydalanishga topshirilgan shu bilan birga aholi xonadonlari tashkilot va tadbirkorlik subyektlariga jami ikki ming uch yuz ellik litrlik suv isitgich geliokollektorlar o'rnatilgan paxtakor tumanimizda shu bugungi kunda elektr energiyasidan foydalanayotgan e, iste'molchilar soni o'n besh ming sakkiz yuzga yaqin tashkil etadi shundan o' ming o'n besh mingtasi xonadon hisoblanib sakkiz yuzta yuridik iste'molchilarimiz mavjud hozirgi kunda ushbu xonadon va tadbirkorlik subyektlariga bu yilgi rejamiz bir yuz ellik to'qqizta xonadon va subyektlarga quyosh manellar o'rnatish rejamizda bor ushbu quyosh panelini o'rnatish natijasida bizla 3 million 600 yuz uch million yetti ming kilovatt soatni tejashga erishamiz hozirgi kunda mana shu xonadonlar uchun o'rnatilgan e, quyosh panel quyosh e, panellari uchun e, imtiyozlar mavjud bo'lib soliq tomonidan o'zidan e, masalan har bir kilovattni orttirgan kilovatni davlat tomonida davlatga e, sotadigan bo'lsa har bir kilovat uchun 1000 so'mdan to'lab beriladi ayni paytda tumanda muqobil energiya manbalaridan samarali foydalanish va ularni iqtisodiyot va xalq xo'jaligi sohalarida faol tadbiq etishga qaratilgan tajriba tadqiqot ishlari qizg'in olib borilmoqda muxtasar aytganda amalga oshirilayotgan bu kabi istiqbolli loyihalar hududlar va korxonalarni mehnat jamoalarini uzluksiz energiya bilan ta'minlashda mavjud resurslarni tejashda muhim ahamiyat kasb etmoqda